kechalari uxlamay orzu qilaman. Onam deb yashayman, onam deb yonaman. Qo'limda hech narsa bo'lmasa ham bugun ko'nglimda onamga atalgan bir dunyo bor butun. Bolaligimni eslasam yuragim ezilar. Onamning duolari osmonga yozilar. Och qolsa ham meni to'q qilgan edi. Yig'lasa yashirin kulib turgan edi. Bir kun boy bo'laman, ishonaman men. Onam armon ko'rmay yashasin beg'am. Qo'llari titramay oltin taqsimlar, ko'zlari quvonchdan yoshga to'lsinlar. Uy olib beraman, derazasi keng. Onam rozi bo'ldim desin bir marotab keng. Men uchun qarigan o'sha muborak yuz bir kun faqat baxtdan porlasin kunduz. Ey Allohim, onamni asragin, maqsadimga yetguncha omon saqlagin. Men boy bo'lib bir kun bag'riga bossam, onajon deb yig'lab qo'llarimni o'psam. Ey Allohim, dardni unga bermagin, tunlari yig'lashni unga ko'rsatmagin. Men yutuqlar bilan qaytgunimcha onamni kuldirgin, kuldirgunimcha. Dunyoda jannatim onamning izi, mening barcha baxtim onamning o'zi. Pul ham topilarkin, boylik ham kelar, lekin ona ketgach yurak bo'sh qolar. Shu sabab kurashdim, yiqilsam turdim. Onam baxtli bo'lsin deb yashab yugurdim. Ey Allohim, bitta iltijom bor. Onamni asragin, uzoq yashasinlar.